Kobul qog'ozlari davom etamiz. Navbatdagisi 2021-yil mana holatlarni ko'rishlaring mumkin. Imkon qadar taqdim etaman, o'zlaringning bahosini beraverasizlar. Akkiraskasi qanday buni? Arqada. Bo'ldi, qolgan joylar toza. O'rtoqlar, avtomobilimizda Go Forum yumshoq balon, zavodskiy do'stlar 8-ga 15 ta. Xo'p, orqa kapotda do'stlar bitta bor xolos, bilyap, qolgan joylari toza ekan va mana motorlarning holati. Xo'p, injektorli 4-chi pakelini propanda, aka. Xo'p. Do'stlar, yangi akkumulyatorlarimiz holatlari yaxshi, ABS, konditsioner va diskalari. Abagrev sidina ham bor. Gap yo'q. Qancha yurgan o'zi bu? 72. Qadrdonlar, 72 ming probeg. Hadoylar zo'r. Hadoylar behona. Mana akalar. Mana polni ko'rsatavering, imkon qadar taqdim etavering. Balon yaxshi do'stlar. Bitta orqa kapotda bor deyilgan xolos. Kimdir yetib olganda endi bu narsaga. Mana. I orqa kapot oy eshiklari do'stlar, oynalari xo'p, tonirovka qilib qo'yilgan va mana salonlarning holati, oynalar barchasi elektronik holatda, avtomat korobka. Xo'p, shprobegini aytib o'tdim, mana torpeda qismlarining do'stlar holati. Xo'p, rullarimizdan do'stlar kurs kontrol yo'ntirilib qilingan. Mana. Xo'p, sizlarga. Yaxshi. Zo'r. Xo'p. Aka, mashina narxini qancha so'rayapsiz buni? 14500 dollar kam bor. Faqat naqdmi aka yo, variant barter bank. Faqat naqd bermaganingiz bo'lmadi. Yo'q. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 91lik 126 30 58. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar. Nalichida bor, zakaz beruvchi silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro Avtozavodskiy, Sankt-Peterburgda Sidney Plosht metro Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Qadrdonlar, aytaman, mana antikvarlardan. Navbatdagisi 2015-yil qadrdonlar Cobalt avtomobilimiz, mana stalnoy svetda. Xo'p, va do'stlar, avtomobilimiz xudo xolisa konditsioneri bor, ABS yo'q deyilyapti. Xo'p, yumshoq balonlarimiz, do'stlar, chiroyli mana bunda 8 diskalari bilan. Yaxshi. 152 ming yurgan dedingizmi? O'rtoqlar, 153 ming probeg, yevro variant avtomobilimiz. Xo'p, oldi tomon do'stlar, oynalar elektronni, rul ko'tarilib tushadi. Mexanik korobkada, xo'p, konditsioneri bor, sidina abagrefi bor. Xo'p, disk tushadigan do'stlar, pioner magnitofon, turbinalarning holatlari, polyet qilinmagan rezinkalari bor. Mana. Yaxshi. I do'stlar, orqa kapot knopkalariga ham mana sensorlar qo'yilgan. Xo'p. Olmas mashina. Endi do'stlar, yevro variant bo'lgandan keyin mashina bo'ladi. Mana. Xo'p, yangi akkumulyator qo'yilgan, konditsionerimiz bor aytilgandek. Xo'p, aka, mashina benzindami? Benzin. Gap yo'q, hali umuman qo'yilmaganmi? Qo'yilmagan. Ustasiga ham tekshirtirib olaveradi. Gap yo'q, narxi qancha aka buni? 10 mingdan kelishtirib beraman. Qadrdonlar, 2015 yevro variant, sidina bagrev, konditsioner. Xo'p, avtomobilimizda bor. I kraskalari ham toza, 153 ming yurgan. Mana orqaga kapot do'stlar, o'zi knopka zavodga chiqmagan. Qilib qo'yilgan tayyor holatda. Mana. Yaxshi, zapaskalarimizdan do'stlar, pasti bir marta tushib tushmagan. Ha, aka, bir marta tushganda tushgan bo'lsa? Hali, lekin chizig'i turibdi. Xo'p, narxini aytdingiz. Buni faqat naqdga sotamizmi yo variant barter bank? Bermaganingiz bo'lmadi. Bankga tushmaydimi? Ha, bankga bo'lmaydi. Xo'p, variant bo'lmaydi. Barter ham bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomerlar. Ha, debo bo'lsa barter kelishamiz. Telefon nomerlaringiz. 91lik 107 81 71. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va albatta o'zingizdan qolgan batafsil ma'lumotni olasiz. Do'stlarga pandiza qilib qo'yaylik. Qadrdonlar, avio qog'ozlari Farg'ona mashina bozoridan do'stlar so'raganlarga 2020-ga 21 qadrdonlar, mana mexanik korobkasini akalar, nima deysizlar endi bunga? Akalar, lakni tirs-tirs bosib do'stlarga pandiza qilib qo'yinglar. Farg'onani ham do'stlar narxlarini bir taqdim etib qo'yaylik ko'p joylarga akalar, mana. Xo'p, avtomobilimiz gazi bor, konditsioner. I do'stlar, ABS tormoz albatta mana o'z o'rnida turibdi. 1.5 do'stlar motor, 104 ta ot kuchiga ega ushbu avtomobilimiz. Xo'p, i avtomobilimizda do'stlar 4 ta yumshoq balon mana holatlari, 14 diska bilan turibdi. Yaxshi holatda-da. Xo'p, i mana salonlarni ham ko'rishlaring mumkin. 2020-ga 21. Aka, qancha yurgan ekan bu? 75 ming. O'rtoqlar, 75 ming probeg. Zavodskiy do'stlar rul, sidinalarimiz do'stlar holatlari, polyet qilingan, rezinka tashlangan, polyet qilinmagan mexanik korobka. Mana salonlarning holati. Yaxshi.
kapotunu bitta basıp ediyorum bu sek. Bana akıllı halatını kareyim bunu. İyi, bu dostlar avtomobilimiz bana ortadan körmüş halatı. Yakşı, aki kiraz kez kendiyoruz bunu. Toz ha? Üstelisi yan teşhirtir olur adı. Bay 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 bay. Bana. O benim şu dostlar bir 80 talik temir metan, zapaska balon, balon külüç, dam kirat. Hop, aki narx kanca bunu? Dollar 2020 ga 21 kraskalari toza gazlari bilan hop 12000 400 dollar kam bor. Faqat narxmaki yo variant barter bank. Bank qilib beraman. Bank bo'ladi. Qancha bo'lish kerak oldindan? Oldindan shu 4000 bo'lsa bo'ladi. 4000 bo'lsa nomga o'tkazib chiqarib berasiz. 4000 qilib, ham yo'q ichida. Aka narx pulga bermaganingiz bo'lmadimi? Qilishdi 11650 qilishdi. 11650 ga bermadingiz. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 91li 325 0765 0765 akalar u berganlar biz ko'rmadik. Naqd pulingiz bo'lsa bir telefon qiling. Balkim bermaganiga berar. Lekin do'stlar asosiy do'stlaringizga podlist olib qo'yinglar. Oqtirganlar bor. Hoppa, uni qarang qadrdonlar, avtomobilimiz. Mana bo'lmasa. Hop, o'rtoqlar, Mercedes rul, undan tashqari do'stlar, avtomobilimizda polnisa tablolar terilgan. Bir yuzi do'stlar 25 mingdan 2018. Mana do'stlar, avtomat korobka, mali bu do'stlar. Bar, bay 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 bay. O'rtoqlar, albatta sidinada polnisa do'stlar, chixol, mana saldonlarning holatlari. Va o'rtoqlar, tevada do'stlar, luk i chok kosvetdagi do'stlar, Gentra avtomobilimiz. Mana. Akalar, ravon. Gap yo'q. Oldini bitta tortib qo'yamiz. Aka kraskalari qanday buni? Kraskamiz. Tanirovkaga ruxsatlarichi? Qadrdonlar, tanirovkaga ruxsat bor. Aha. Xo'p, iyi do'stlar, chiroyli ravon 8 diskka, charm qo'y do'stlar, yumshoq bo'lon. Bo'ldi, bundan boshqa detalda yo'q. Bo'lar, mana qarang. Opa, o'rtoqlarmi? Asharani qarang, holatini do'stlar. Faralarni ham do'stlar, seriozniy qilingan. Xo'p. Va avtomobilimiz do'stlar, mana motorlarning holatini ko'rishingiz mumkin. 4-paketlina do'stlar, gazlarimiz bor va konditsioner, undan tashqari do'stlar, ABS tormoz bu holat o'z o'rnida. Aka 125 ming yuribdi. Motor hadovi qanaqa mashinani? Ustasiga tekshirtirib olaveradi, aka. O'rtoqlar, faqat minish kerak. Akamiz do'stu, mana minarmanlardan eng qizi qadrdonlar. O'shaning uchun aytayapman, imkon qadar kirs-kirs. Mers do'stlar, qalampir faralar bo'lgan. Gap yo'q. Oho. Mana kela temir metanimiz i orqada xudo xolasi zapaskalari bilan xudo xolasi gap so'z yo'q. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 16 ming dollar kami bor. Aka faqat naqdga beramizmi yo variant barter bank? Faqat naqd. Ha, qolaman desa olaversin. Kelishaveramiz aka. Bermaganingiz bo'lmadi. Telefon nomerlaringiz? 99li 984 91 91. Akalar, ushbu raqamlarga tirs-tirs telefon qilasizlar. Akalar, Gentra'ning ishqovozlariga, Lacetti ishqovozlariga jo'natoveraylik. Polni do'stlar, Navro, xudo xolasa, gazlari bilan turibdi mana. 2018 yil chokko. Qadrdonlar, bank xolaman desiz, imkoniyatlari bor. Hop, Cobalt so'ragan akalarimizga 2000 do'stlar 21 yil mana. Cobalt'imizni ko'ringlar o'rtoqlar, yonida Unix ham turibdi. Agar do'stlar egasi kelib qolsa, syomkasini taqdim etamiz. 2021 mana akalar motorlarning holati. Hop, avtomobilimizda menimcha do'stlar injektorli propani bor. Mana 4-paketlini qo'yilgan. Konditsioner, ABS do'stlar tizimalarimiz albatta o'z o'rnida. Hop, akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari ham pastda yangi holat turib desam bo'laveradi. Mana xo'p. İ avtomobilimiz do'stlar, mana 4 ta xudo xolasi yumshoq balonlari 14 15 ekan. Xo'p. Shumka qilingan. Kim bos? Akamiz do'stlar telefonda gaplashyapti. Shuning uchun mana ortini ham ko'rib qo'yinglar holatini. Ushbu Cobalt'imizni yaxshi propani bor ekan. Aka mashina propan dekan. Propan 21-yil. 2021-yil qancha yurgan bu? 80 ming yurgan. O'rtoqlar 80 ming probeg kraskalarichi. Oldi krilo bilan kapotida ozgina kraskasi. Oldi krilo bilan kapotida ozgina kraskasi bor. Ichiga o'tmaganmi-ki? Xo'p, avtomobilimiz do'stlar mexanika robga, sidina bagrev, konditsioner, xo'p, ABS tormozlari bor. Xo'p, lekin do'stlar saldon pastki o'zi pulichi bo'lib qo'shib beriladi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 11.5. 11500 dollar kam bor. Faqat naqdmi-ki yo variant barter bank? Faqat naqdga bermaganingiz bo'lmadi. So'rayapti, 10700 qilyapti. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 91li 323 95 55. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar, mexanika robga, naqd pulga, mashinaga do'stroq kirillov bilan kapotda kraskasi bor ekan, 2021 yil.
qadr dollar. Gentrash qog'ozlariga Farg'ona moshna bozoridan 2019. Aka qancha yurgandi biz buni? 47 000. 47 000 yurgan tomi teshigidan. Katta bolalar do'stlar moshnasi. Kraskasi ham toza. Toza. Xo'p. Endi o'rtoqlar 47 000 yurgan 2019 yil. Xo'p, aka propanmi bu? O'rtoqlar mana 4-chi paketlikni injektor qo'yilgan. Propanda asosiysi moshina. Qancha? 300 qadr dollar. Bitta zaparabka bilan 330 ming to'lang. Yo'q, 130 ming so'mga. Motor hadovlari zo'r. Endi 47 ming yuribdi moshina. Xo'p, iyi do'stlar, zamochka sakeliska, undan tashqari do'stlar, charm qo'ymish abalon, holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Futlari bor. Tepada do'stlar, luklarimiz, i 4 eshigini do'stlar, shumka deyilyapti va mana salonlarning ham holati. Ha, o'rtoqlar, bu tomonda pultimiz. Xo'p, polik qilinmagan, atay do'stlar, 3D kovri tashalgan. Bar avtomatik korobka, mexavob do'stlar, avtomobilimizning monitorlari bor. Tepada ventilyatorlarimiz. Mana, yana bay, qadrdonlar. Vau, bizga ham nasibsin ha, akalar, nima dedilaring ha? Nima bo'lsa ham. Endi do'stlar, Cobalt boshqa. Gentra bo'lsa unda boshqa, akalar. Va ushbu avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Chay. Mana. Gap yo'q, o'rtoqlar. Tabletkalarimiz bor. Undan tashqari avtomobilimiz do'st dokumentlar do'stlar, bexijolat deyilyapti. 2019 yil 47 ming yurgan, kraskasi toza, tayyor holatda o'rtoqlar. Bunday olib qaraganda 1 so'm chiqimi yo'q. Dokumentga xolos, to'g'rimi aka? Narxini. Ha, mashina o'zingiz nomlaydi. Narxini qancha so'rayapsiz? 16 ming. 16 ming dollar kam bor. Faqat narxmi, bank variant, barter, bank naqd. Bank naqd. Ha, damasi bolalarga barter imkoniyatlari kelishamiz. Bo'laveradi. Ha, aka, xo'p. Bankga qancha pul bo'lsin? Bankga 5,5 ming. 5,5 ming puli bo'lsa, nomingizni tizib qilinglar. Telefon nomeringiz. 95-lik 696 30-30 30-30 akalar, 2019 yil 47 ming, mana avtomatik ko'ribdi, elegant plus. Bankda ham imkoniyatlari bor. Cobalt qog'ozlari davom etamiz. Yo'q, bizga imkon qadar yangi pachkasidan kerak desiz, mana akalar, 2023 bundan do'stlar, yangisi yo'q, xudo xolasa. Do'stlar, 5 saka diskasiz, saka diskasiz. Xo'p, avtomobilimiz xudo xolasa. Xo'p, biz ABS mana. Lekin do'stlar, konditsioner bor. Xo'p, 100 do'stlar, 6 ta ot kuchiga ega, yangi xudo xolasa. Xo'p, qancha yurgan ekan? Hayulsini, o'rtoqlar, mana, lekin avtomobilimizda 4 ta, xo'p, 14 yangi yumshoq balon qo'yilgan, 400 km yuribdi. Bay, avtomatik yurib ketdi. Endi do'stlar, mashinaning salonlarini o'zlarining bahosini berasizlar. Yangi do'stlar, olaman deganlar uchun arzonroq varianti 397 km. Biz magnitofon, lekin avtomatik rubka. Sidinalarimiz o'rtoqlar. Avtomobilimizning konditsioneri bor. Rullari do'stlar ko'tarilib tushiradi. Avtomatik rubkada. Ey do'stlar, arzonroq varianti ushbu avtomobilimiz desam adashmayman. Mana ortidan ko'rinish holatlari. Gap yo'q. Xo'p, aka mashinaning narxini qancha so'rayapsiz? 15300 qilsa beramiz. Ha, berarizmi, kam yo'q. 15000 qilib beramiz. O'rtoqlar, 15300 deyapti ekan, lekin qadalgan 15 ga beraman deyapti. 5 aka diskka abessiz. Ha, aka, i magnitofonsiz. Faqat naqdmaki yo variant barter bank. Yo'q. Shtirga. Xo'p, bo'la. Barter ham bo'lmaydi hatto. Barterga kelishaveramiz. Kelishib olishimiz mumkin, ha, aka. Xo'p, telefon nomeringiz. 91-157. 14-14. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilamiz va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotlarni olaverasizlar. Ay, ana qadrdonlar, Cobalt qog'ozlari, qadrdonlar. Xo'p, 200 km yurgan deyapti. Akalar, qaranglar, chokko svetda 2023 yil, mana diskasi bor. Xudo xolasa, endi abizlarni do'stlar, hozir birgalikda ko'ramiz. Yo'g'ini ko'rdilaring, endi do'stlar, borini ko'ringlar, mana. Abiz do'stlar, diskka konditsioner xudo xolasa do'stlar o'z o'rnida, hali mashinaga ichibola qilinmagan, yangi do'stlar holatda turibdi. Balonlar ham zavodskiy balon, zavodskiy do'stlar, saki diskalari bilan. Endi do'stlar, mashinaning salonlariga e'tibor beraverasizlar. 223 km yurgan. Xo'p, avtomobilimiz do'stlar, biz magnitofon. Avtomatik korobkada. Undan tashqari do'stlar, mana kalitlarini do'stlar, holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Zapaskadan tashqari bitta pulti bilan. Poli qilinmagan. Bay, sidinalar balandligini qarang akalar buni. Mana. Cobalt qog'ozlari, qadrdonlar. Tirs-tirs jo'natibamiz bizga ham. Nasib qilsa mana shunaqa yangilaridan. Mana. Va do'stlar, ushbu Cobalt'imizni ortidan ko'rinish holatlari. Yaxshi. Mana qadrdonlar. Xo'p. Aka, mashina yangi ekan. Endi buni avvalgini so'raganman, hali erta. Narxini qancha so'rayapsiz? 16,5 ming so'rayapti, tushib beraman. 16500 dollar kam bor, faqat naqdmaki yo variant barter bank.
Yok, fakat nakdusu yaşlı. Bilmeyeniz bu mu? Haa, maşını ucuzdan. Akele maşını bana minnelmenle ucuzdan. Uzun namı deyken kuduk olası. Telefon namilleriz. 90'lı. 563. 77-87. Şu bırakamlarına telefon kulaslar ve uzdanın koyan batapsın malumatına oluruz. Allah, Lasetti iş kovazları devam etmemiz. Nabattakisi 2000 dostlar, 9, Bruce 8'den hakeler. Bana Lasetti sonra gelirler ki Farhan'a maşına bozordu. Hakeler, Farhan'a köpçülük maşına yakış karabı, yakış minadı deydi. Bana maşına için dostlar Lasetti'lerden görüşürüz mümkün. Kendisini gazımız, avtomobilimizi. Bana Bruce 8 dostlar doğrusu motor, o akümatörlerimiz dostlar oladıları. İyi dostlar, abiyizler bilen. Köresiler ortada Lasetti 2009 yılda abiyizi bilen çıktı. İyi avtomobilimizde 4 dostlar, yangi balon, Forza dostlar, diskeler var. Hop. Kani ki neydi dostlar bana? Dostlar, oynalar elbette elektronik. Rullarımız. İyi dostlar, sidinelerde yangi çihollar var. Monitorlar koyulgan. Malibu, Richay dostlar var. Hoş, prabeye geliyordun, bosik. Avtomobilimizde 300'ü dostlar 60 bin yürüptü. 260 bin prabek. Aki kiraz kaskan diye bunu? İki tekirilo. İyi aldı kapotta. 260 bin yürüptü. Aki. Hop. İyi. Bana arka dostlar eşilerde oynalar. Tenirofke bugün. Ve. Hop. 100 tane dostlar. Temir metana var. Bundan taşkarı zapaske bulan. Pollar dostlar. Şunki kalengen. 2009 yıl doğalası. Şimdi dostlar. Narxlarga makul hesap oldu. Bana holatlar. Gap söz yok. Agar narx qancha buni? 8000 qadr dollar. 2009 8000 dollar kam bor. Oldi kapot 2 ta krilo. Bo'ldi. Qolgan joylari toza deylar. Motor qada o'ylar zo'r. Motor qada o'ylar zo'r. Aha. Koreyski korobka qo'yilgan. O'rtoqlar koreyski korobkalargacha qo'yilgan. Aha. Qo'yilgan. Zubchak remellar, svichalar yangi, provodalar hammasi yangi qo'yilgan. Xo'p, aka faqat narx puliga sotamizmi yo variant bermang? Yo'q. Faqat narxga bermaganingiz bo'lmadi. Yok, el banki özü koyu olamadı ise bir uğra. Hop bola, telefon numaralarınız? 91'li. 674. 674. 0402. 0402. Akela, Lasetti olamadı diyelim ki tırsız cönatı koyalımız. Bana menatınızı münasip bağlayıp bir tane like bas koysalarını kursağımız. Bunlar Nabattaki avtomobilimiz 2000 dostlar 19. yıl böyle yaptı. Bana Cobalt avtomobilimiz. Akela. İyi dostlar, bu avtomobilimizi dostlar kere basa 6 yıl kadar böyle diyor dostlar. Bana bankler bilen kilisi. Bunlar ki. Akela kiras kaskan diyoruz bunu. Kapotta var. Aha. Kapotta, kanatta, eşiğde petnoça var değil yaptı. 2019 yıl orta olan bana. O oldan kalır bütün üstünüzde t-shirtler olur elbette. Yani dostlar akümatörleri var. İyi 4. paketli injektörlü dostlar temir metan. Daha olası ana kondisyoner. Ve... Benimce. 2200 dolar kam var. 2019 yılı. Kaç yürüyen ki bu? 100 bin yürüyen. Ortalar 4 de yumuşak balon. Kolatlar yakışı. İyi avtomobilimiz şum kakılınken. Ondan taşkarı dostlar bana sallolların kolatlarını görüşürüz mümkün. Bay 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 bay. Akele. Bardı karayın. Böyle. İyi terbiyede kısımların kolatları. 47200 yürüyen dostlar. Sidinamızdan dostlar. Konuştu kujunni. Kulik rezinkeleri. İyi kapotta bitti basıp ediyorum bu sek. Ve dostlar bu kobaltımızı bana ortadan görünüş oldu. Arka dönüşte krilo göçe şunki kalınlıktı. Ramon ortada. Hop. Narxını aytıp koyduk. Yine dostlar bankini bilesler. Bana 90 talik temir metani. Ve bu avtomobilimizde zapaskalar yani bu. Yaxşı. Hop. Aga narxını kança dediniz? 12200 dolar kami bor aka. Hop, endi bankga olaman desa 4400 dollar puli bo'lsa, nomiga o'tkazib beriladimi? Nomiga o'tkazib beriladi. Aha. İyi, endi do'stlar, 3 yilga oladigan bo'lsak, oylik to'lov 4.660.000mi, 4.600.000? Ha? 601 ming so'mdan to'g'ri keladi. Yo'q, men ko'proq qolmoqchiman desiz, 6 yilga do'stlar 3.500.000 so'mdan to'g'ri keladi. Ha, 50 ming so'mdan. Matematika ham chata bo'lganda vaqtida. Hop. O'rtoqlar 90'lı 177 02 92 rakamiga telefon qilasizlar va o'zingizga qolgan batafsil ma'lumot olasizlar. 2019 yil 47 ming yurgan Cobalt avtomobilimiz mana. 100 ming yurgan. Hop. Kanatı iyi kapotida aka. Detal o'ziniki. Qadrdonlar, 2017 yil mana Nexus 3. Avio so'ragan akalarimizga qadrdonlar. Aka bu tonirovkaga ruxsatchi?
Vah vay. Ana. Akalar tanirukka ruxsati bor deylar. Qancha yurgan bu? Qancha? 260 ming yurgan. Konditsioner muzlatadi-a undan xolasa. Xo'p, do'stlar, sidinalarda chixol, bar, mana-mana torpedalarni do'stlar holati. Probegini aytib o'tdim xudo xolasa. Yaxshi. Mashina yomon emas. I tanirukka ruxsatini ham aytdim. Undan tashqari do'stlar, iOS akadiska yumshoq balon holatlar do'stlar endi yaraveradi, xotirjam. İyi mana motorlarning holati. Gazlari bor avtomobilimizni. Aka mo tomondan krilodamni kirasiz kelsa? Xo'p, yangi do'stlar, akkumulyatorlar qo'yilgan. Aka yurishtirishlari qanaqa mashinani? Meni ko'rolaveradi, xotirjam. Xo'p, iyi do'stlar, mana bu yondan ko'rinishi. Aka bunga qancha puli bo'lsa kelishamiz bankda? 3300 dollar puli bo'lsa, qolganini do'stlar, bank imkoniyatlari bor va mana do'stlar, ortidan ko'rinish holatlari o'zi naqd puliga qancha? 9700. Qadrdonlar 2017 o'p Kirillo kapotda kraskasi bor. 9700 dollar ekan bor. 3300 puli bo'lsa, nomiga o'tkazib bankga beramiz. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q. Hali bo'lmadi, aka. Oylik to'lov qancha atrofida to'g'ri keladi bular? 3 milliondan pastroq chiqadi. Necha yilga? 4 yilga. 4 yilga 3 milliondan do'stlar pastroq atrofida bo'lib qolishi mumkin deyapti. Tanirovkaga ruxsati bor. Telefon nomeringiz? 90 177 02 92 raqamlariga telefon qilasizlar va o'zlaringizga qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Mana Nexus 3 qog'ozlariga.